bular 1 yil oldin kelgan, 1 yil oldin kelgan paytda bularda o'zgarishlarni o'zidan so'rayman. Nima bo'lgandi? Qani o'zingiz gapirib bering 1 yil oldin kelganda. Assalomu alaykum muhtaram. Mana shu videoni ko'ruvchi bemorlar, yaqin opa-ukalar yoki bobolar, mana men xudo xolasa o'tgan yil mana shu doktorni yaxshi ko'raman. Avval izlandim bu doktor bilan ham. Sohib nazar uka bo'ladi aslida. Qo'llari yengil, yaxshi doktor ekanlar. O'tgan yil juda asab tomonlama men ko'p charchaganman birinchidan. Ikkinchidan o'timda tosh bor edi. 3 ta tosh bor edi. Shu 3 ta toshni doktor Ali klinikasiga davolandim. Xo'p. 3-4 ta klinikaga davolandim. Ko'p nimalarni oldim, qabul qildim, dori-darmonlarni, lekin og'riq hamisha bir xil bo'lib turdi. Foydasini ko'rmadim. Og'riq qayerlarda bo'lardi? Og'riqlar aytib bering. Ayniqsa og'riq biqinimda bo'lardi. Biqinda yana, yelkamda bo'lardi. Yelkada yana, keyinchalik oyog'imda bo'lardi. Oyoqda yana, keyin boshimda bo'lardi. Bunga chidolmasdan ozim bo'lib ketdim. Hozir ko'rayotgan bo'lsalaringiz boshqacha his qilishlaringiz mumkin. Semizib ketgansizki, boshqa qilgansizda. Aslida men semizligim shu birinchidan kallam dam olganligidan deb o'ylayman. Birinchidan. Ikkinchidan mana doktor yonimda o'tiribdi. Albatta bu kishidan hozir mana xursandman, minnatdorchilik bildiramanki, ayolim sabab kelib turibman hozir. Chunki men yaxshi bo'lib ketganman. Mana o'timdagi toshlar pirsib bermay qoldi. Oyoqlarim yaxshi bo'lib ketdi, kallalarim, jismonan hozir to'liq bir yoshlarda xizmat qilaman. Mehnat qilaman. Ovqat ham yaxshi yeyman, ishtahalarim ham yaxshi. Xo'p. Lekin mana doktor sal o'zingizni tuying ovqatdan, boshqa qiling, parhez qiling deganga saqlanib turaman. Ishtahalarim ham yaxshi, boshqa holatlarim ham yaxshi. Kelgan paytda sizni bosh og'rig'i bor edi. Asabiy edingiz. Lanch uyquchan edingiz. Keyin qovurg'a tagida og'riq bo'lib turardi. Keyin sana bu bellar, oyoqlar, tomirlari tortib turardi-ya. Shunday holat bo'lardi. 1 yil bo'lgan ekan-da. 1 yildan keyin bugun ayollarni olib ketdi, ko'z tegmasin inshaalloh. Hozir yaxshisiz ancha. Hozir juda yaxshiman. Ko'z tegmasin. Nima tavsiya qilasiz? Sizlardan iltimos qilaman. Bizda yana bitta narsani so'raylik-da, mana dori-darmonlar oldingizmi? Biz aslida metodimiz qanday? Bizda tabiiy narsa-da hammasi. Bu kishilarning avvalo metodi mana massaj, igna terapiya, yana qolaversa tabiiy, yaxshi muomala, tushuntirishlar ham bu yerda katta gap bor. Buni ham yaxshi qabul qilib olish kerak. Alloh shifo bersin. Mana shu ninalar olgandan keyin yengil bo'lib ketadi. Juda yengil. Asosan nina bilan nima qiladi? Miya quvvatini asosan nina bilan ninani ham boshqa joylarga ham davolanganman, lekin bu mutaxassisga bog'liq. Tochkani bilib qiladigan mutaxassisga bog'liq ekan. Keyin mana ichaklarni tozalaymiz. O't qoplarni tozalaymiz. Oshqozon ichak tozalagandan keyin bu yoqdan ichak tozalanadi. Bu yoqdan asab tinchitamiz tashqi tomondan. Odam yaxshi bo'lib qoladi. Mana ko'z tegmasin inshaalloh. Mana bu bemorimiz ham 1 yil oldin kelgan. 1 yil oldin kelganda bu boshqacha holat edi. Mana bu ko'rib sraz tandimda o'zlari gapirib beraman dedi. Bo'lmasa gapirib bering dedik, bir nima qiling dedik, bo'lmasa xudo xolasa men o'zi hozir o'ylashlaringiz mumkin, savolim paydo bo'lishi mumkin sizlardan. Qani oldin yaxshi bo'lgan bo'lsangiz, davolangan bo'lsangiz, nima uchun kelib turibsiz bu yerda degan o'y bo'lishi mumkin. Men bu yerda ayolimni olib keldim. Ayolim ham yaxshi edi. Shu arada bir oilada sal notinchlik, tushunmaslik, muammolar bo'ldi. U ham bo'lsa ayolimni o'zi stress holatga kelib, shuning uchun olib keldim. Xudo xolasa ayolim ham yaxshi bo'lib ketadi, menga ishonaman. Inshaalloh. Sizlardan ham iltimos qilaman, boshqa yerga vaqtlarni o'tkazmangizlar. Mana oyog'imiz tagida turibdi. Inshaalloh davoni shu yerdan olsalaringiz bo'ladi. Xudo xolasa mana inshaalloh bularda shu miyaning quvvati uxlab qolgandi-da, kelgan paytda uxlab qolgan. Mana hozir o'shani uyg'otib yubordik. Nasib qilsa yaxshi ketadi. Bu yerda yana aytaman, ortiqcha dori-darmonga kerak emas. Misol uchun lanj bo'ladi, quvvatsiz bo'lib qoladi-da. Quvvatni uyg'otuvchi dorilar qiladi-da. Energiya beruvchi mana koenzim Q deydi yoki har kun aytib mana
Cola, Pepsi, Fanta yoki taurin mahsulotlari, kofein mahsulotlari keladigan quvvatim tushib ketdi desa, mana hozir koenzim Q degan har xil dorilar chiqib qolgan. Ular hammasi vaqtinchalik narsa. Eshitinglar, mana ATF deydi, koenzim Q mana chiqyapti, quvvatni oshiradi. Ular ichasizlar, ichgandan keyin uzog'i bilan borki, bir oy sizlar bir oy tetik bo'lib turasizlar. Keyin to'xtadimi, battar pastga qarab ketadi. Undan ko'ra mana Alloh taolo bergan tabiiy narsani, tabiiy ne'matlardan foydalanib, tabiiy nimadan unumli foydalansa, mana shu qutulib ketadi, mana shu bobomizga o'xshab. Sizlarga ham shu tavsiya, mana tavsiya qilgan amallarga, narsalarga amal qilsalaring, kasal bo'lmaysizlar. Ortiqcha dori-darmon boshqadan salgina cheklanglar o'zlaringni. Kerak bo'ladigan payti bo'ladi. Qachonki o'sha o'sri paytda, o'tkir paytda yoki bo'lsa imkonsiz paytlarida dori-darmonlar buyuriladi. Lekin bu degani yil 12 oy dori ich, quvvat oshirish uchun ham dori ichish kerak, sog'lom bo'lish uchun ham dori ichish kerak degani emas. Dori ichadigan paytlari o'zi misol uchun mana hozir ba'zida mana bemorlar yoki insult bilan yotibdi. Ularga keldi, insult bilan kelib dori qilishimiz kerak, tez yordam ko'rsatishimiz kerak. Infarkt olganlar bo'ladi. Bo'g'imlarda og'riqlar bilan kuchli og'riqlar bo'ladi. Mana autoimmun proses juda ham kuchli bo'ladi. Mana bunday holatlarda buyuriladi. Lekin bizning xalqimizning 80-90% dorilarsiz tuzalsa bo'ladi. Manzil so'rab, manzil Surxondaryo viloyat Jarqo'rg'on tumanida Istiqbol Medcenter klinikasi. Bo'lsa xayrlashamiz, sog' bo'lamiz, salomat bo'lamiz. Sizlarga ham tavsiya, miyadagi quvvatni oshiringlar, uyg'otinglar tabiiy usulda. Dori-darmonlar